Excel dasturida oy kunlarni hisoblashni o'rganib olamiz. Oy kunlarni hisoblayotganimizda birinchi navbatda mana buni ish boshlagan sanani, ish tugagan sanani natija qilib yozib olinglar. Hop, buni men kattaroq qilaman. Endi bu yog'iga biza natijasini ko'ramiz. Barobar qilaman. Birinchi ko'radigan formulamiz database. Database degani bu masalan keyingi oy nechinchi chislo nechinchi oy bo'lishi yoki bo'lmasam 2 oydan keyin nechinchi chislo bo'lishi, 3 oydan keyin nechinchi o'sha oy bo'lishi hammasini bu yerda o'sha database formulasida chiqarib beradi natija sifatida. Database deyman. Mana data deb yozgandan keyin datadan chiqdi. Eng oxirida database degan formula bor. Database ustiga olib keldim. Mishkani chap tugmasini 2 marta tez bosdim. Database chiqdi. Endi birinchi navbatda ish boshlagan sanani qo'yaman. Masalan, endi bu yerda shift to'g'ri bosaman. Shift to'g'ri bosgandan keyin masalan menga 2 oy kerak yoki 3 oy. 3 oy deb yozib qo'yaman. 3 deb yozib enter bosib yubordim. Menda endi natija 46,54 chiqyapti. Bu natijani endi biz главный menyusini общий degan qismi bor. Общийda краткий format datani ustiga olib kelib, mishkani chap tugmasini bir marta bosib qo'ydim. Mana menda natija chiqdi. Agarda barobar qilib database desam, mana database qilib bu yoqqa men ish boshlagan sanani 01/11/2025 ustiga olib kelib, mishkani olib kelib, mishkani chap tugmasini bosib, shift to'g'ri bosib, undan keyin men -2 qiladigan bo'lsam, masalan -2 qiladigan bo'lsam, 2 oy oldingiga chiqarib beradi. Hozir menda 45,901 turibdi. Ustiga olib kelib, mishkani ustiga olib keldim. Mishkani chap tugmasini bosdim. Общийga kirdim. Краткий format datani bosib yubordim. Mana. Bu yerda bunaqa narsa bo'ladi. Masalan, database qilib 3 o'zini yozib qo'ysangiz, 3 oydan keyingi sanani, 3 oydan keyingi oyni ko'rsatib beradi. Agarda -2 qo'yadigan bo'lsangiz, 2 oy orqadagi sanani, masalan, sentyabr oyini ko'rsatyapti. Mana hozir men 3 oy qilaman, avgust oyini ko'rsatib beradi. Mana 3 oy qilaman, avgust oyini ko'rsatyapti. Agarda minus qo'ysak, orqaga o'tgan sanani, o'sha o'tgan oyni chiqarib berar ekan. Agarda minus qo'ymasdan o'ziga qo'yib qo'yadigan bo'lsa, ya'ni shunda 3 o'zini bosib qo'yadigan bo'lsak, 3 oydan keyingi oyni natija qilib chiqarib berar ekan. Endi biza yana bitta narsani ko'rib o'tishimiz kerak bo'ladi. Buni men ikkalasini yig'ib oldim. Qanaqa yig'ib oldim? Masalan, ustiga olib keldim mishkani chap tugmasini bosib turibman, qo'yib yubormasdan ikkinchi qatorni ham oldim. Ya'ni B ustunini oldim. B katagini ham oldim. Keyin burchaga tushdim. Burchaga tushganda plus belgisi paydo bo'lyapti. Mishkani chap tugmasini bosib turib, pastga tortib qo'ydim. Menda mana bunaqa natija bo'ldi. Endi bu yerda biz ko'ramiz. Barobar qildim. Endi yana bitta narsani ko'rishimiz kerak bo'ladi. Чисто rabdiniy degan formula bor. Чисто rabdiniy bu 5 kunlik ish kunlarini natijasi sifatida chiqarib beradi. Masalan, 5 kunlik ish kuni bo'lsa, 20 kunlikni chiqarib berar ekan. Xo'p, buning uchun men barobar bosdim. Xo'p, S ustunini 4-qatoriga olib keldim. Mishkani chap tugmasini bir marta bosdim. Barobar bosdim. Keyin ish boshlagan sanani ustiga olib kelib, mishkani chap tugmasini bir marta aytgancha bu yerda barobar qo'ygandan keyin чисто rabdiniy dedim. Чисто rabdiniy, mana чисто rabdiniyni ustiga olib keldim. Mishkani chap tugmasini 2 marta bosib oldim. Mana чисто rabdiniy bo'ldi. Endi birinchi A ustunini 3-qatorini ustiga mishkani chap tugmasini bosib qo'ydim. Shift to'g'ri bosdim. Endi ish tugagan sanani, ya'ni B ustunini 3-qatorini ustiga olib keldim. Mishkani chap tugmasini bosdim.
Enterni bosdim. Menda 20 kun chiqarib beryapti. Hozir natijasini ko'ramiz. Xo'p, natijasi mana bundoq noyabr bo'lsa 5 kun, 10 kun, 15 kun, mana 20 kun bo'pti. 20 kunni hisoblab berdi. Chist rabdiniy. Xo'p, endi chist rabdiniyda agarda orasiga qanaqadir bayram aralashib qolsa, mana bu yerga men yozaman. Bayram kunlari deb yozaman. Bayram kunlari. Bayram kunlari. Agarda bayram kunlariga to'g'ri kelib qolsa nima bo'ladi? Masalan, bayram kunimiz tasavvur qiling, masalan, bu yerda natijasini ko'ramiz. Hozir 8 drop 11 drop 2025 qildim. Masalan, keyin 9 drop 11 drop 2025 qildim. 10 drop 11 drop 2025 qildim. Masalan, bayram kunimiz 2 kun yo 3 kunga to'g'ri kelib qolsa nima bo'ladi? Buning uchun men barobar qildim. Birinchi barobar qilaman. Chist rabdiniy deyman. Chist rabdiniy deyman. Xo'p, birinchi ish boshlagan sanani qo'yaman. Mana ish boshlagan sana A ustining 3-qatorini olaman, ya'ni 01 11 2025. Shift to'g'ri bosdim. Endi ish tugagan sanani, ya'ni 30 11 2025 ustiga olib kelib bosdim. Shift to'g'ri bosdim. Endi agarda bayram kunlariga to'g'ri kelib qolsa, mana bayram kunlari agarda bir kun bayram bo'lsa, bir kun qo'yamiz. Mana A6 A ustining 6-qatorini aytyapti. Agarda 2 kun bo'lsa, mishkan chap tugmasini bosib 2 kunga qo'yamiz. Mana A4dan A7gacha deyapti. 2 kun bayram kunlari. Agarda 3 kun bo'lgan bo'lsa, 8 11 2025 ustiga olib kelib mishkan chap tugmasini bosib turib, qo'yavermasdan 2-chi, 3-qatorni oldim. Ya'ni A6dan A8gacha. A ustining 6-qatoridan 8-qatorgacha oldim. Enter bosdim. Mana menda natija bo'ldi. Bayram kunlari. Xo'p. Endi yana ko'ramiz. Xo'p. Agarda biz bu yerda ko'rdikki, chist rabdiniy 5 kunlik ish kunlarini hisoblab berardi. Endi agarda biz 6 kunlik ish kuni bo'lib qoladigan bo'lsa, 6 kunlik ish kunlarini hisoblaydigan bo'lib qolsa qanaqa bo'ladi? Xo'p, buning uchun men barobar bosdim. Chist rabdiniy qildik, esingizda bo'lsa. Endi hozir chist rabdiniy mejduni qo'yamiz. Ustiga olib kelib mishkan chap tugmasini bosdim. 2 marta bosib yubordim tez. Xo'p, endi bu yerda biz endi ko'ramiz. Birinchi ish boshlagan sanani oldim. Mana yuqori A ustining 3-qatorini oldim. Shift to'g'ri qo'ydim. Endi ish tugagan sanani ustiga olib kelib mishkan chap tugmasini bosdim. Shift to'g'ri qo'ydim. Ya'ni shift to'g'ri qo'yganimizdan keyin menda mana shanba, yakshanba mana chiqib kelyapti. Formulalar chiqib kelyapti. Men bularga tegmayman-da, men o'zimnikini qo'yaman. Ya'ni shift 2 ni qo'yaman, qo'shtirnoq ochdim. Qo'shtirnoq ochib 1 2 3 4 5 qildim. 5 kunlik ish kunlari bo'lsa 5 kun qo'ydim. Agar 6 kunlik ish kunlari bo'lgan bo'lsa 6 qildimda, oxiriga 1 qo'yib qo'ydim. 1 degani dam olish kuni hisoblanmoqda. Ya'ni shift 2 ni bosdim. Enter bosib yubordim. Mana 25 kunni chiqarib beryapti. Xo'p, bu yerda mana bunaqa bo'ladi. Chist rabdiniy mevjud degani ish boshlagan sanani qo'yapti. Birinchi, ikkinchi, mana ish boshlagan sanani birinchi qo'yapti. Mana buni qo'yapti. Xo'p, keyin B3 qo'yapti. Ya'ni ish tugagan sanani 30 11 2025 qo'yapti. Bu yerda 6 ta 0 qo'yganimiz, bu o'zi umuman qaraganda 1 2 3 4 5 6 kun 6 kun deganda 0 qo'yamiz. 6 kun ish kunlari deyapmiz. Mana bu 1 bo'lsa, dam olish kuni bo'lyapti. Agarda men bu yoqqa 1 qo'yib qo'ygan bo'lsam,
Ya'ni dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma ish kunlari bo'tadi. Mana bir bo'lsa, shanba, yakshanba dam olish kuni bo'tdi. Enter bosdim, 20 chiqarib beradi. Agarda men nol dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma qildimda, mana bu shanbani ham ish kuni qilmoqchi bo'lsam, mana 0 qo'yib qo'yamanda, enter bosib qo'ydim. Mana shanba kuni. Endi yana bitta narsa ko'ramiz. Xo'p. Agarda Chisra Abdiniyda foydalanayotganimizda bayram kunlariga to'g'ri kelib qolsa qanaqa bo'ladi? Masalan, men barobar qo'ydim. Chisra Abdiniy dedim, mejduni bosdim. Ishgan chap tugmasini 2 marta bosib oldim. Endi bayram kunlariga to'g'ri kelib qolsa qanaqa bo'lishini hozir ko'rib olamiz. Ish boshlangan sanani ustiga olib keldim. Ishgan chap tugmasini bosdim. Xo'p, shift to'g'ri qo'ydim. Xo'p, keyin ish tugagan sanani ustiga olib kelib bosdim. Shift to'g'ri qo'ydim. Endi men shift 2 ni qo'yyapman-da. 1 2 3 4 5 6 kun qo'yib, 1 kun qo'yib, oxiriga qo'shtirnoq qo'yib qo'ydim. Oxiriga qo'shtirnoq qo'yib qo'ydim. Endi shift to'g'ri bosdimda, bayram kunlari bo'lib qolgan bo'lsa, masalan 8 11 2025 ustiga olib kelib bosib, enter bosib yubordim. Mana menda 1 kunga. Agarda 2 kun bo'lib qolsa-chi, baribir 24 ga to'g'ri kelyapti. Xo'p, 24 bo'lsa, 9 qaysi kunga to'g'ri kelar ekan? Yakshanbaga to'g'ri kelayotgani uchun bayram kuni olmayotgan ekan. Xo'p, endi men mana bu ikkalasini olib tashlab, uchalasini qo'yib qo'yadigan bo'lsam, 23 bo'lyapti mana. Bayram anaqa dam olish kunlari bo'lgani uchun mana 9-11 chislo dam olish kuni bo'layotgani uchun, mana dam olish kuni bo'layotgani uchun 9 hisoblanadi. Mana shu narsa. Xo'p. Endi men yangi qatoriga o'tdim. Bu yerda endi men yangi bitta listni ochdim. Yangi list 2 qildim. Endi bu yoqqa men kurs nomi deyman. Boshlangan sanasi, boshlangan sana, tugagan sanasi va davomiyligi deyapman. Davomiyligi. Xo'p, endi bularni men perenosit tekst qilib qo'yaman. Mana perenosit tekst degani bu o'sha kateydan chiqib ketib qolmasdan joyini o'zida ichiga hammasini sig'dirib beradi degani. Grafik dizayn dedim. Grafik dizayn kursi. Xo'p, grafik dizayn kursi. Endi boshlangan sana masalan 15 04 2025 qildim. Xo'p, tugagan sanasini biz qanaqa qilamiz? Bu kichkina amaliyot bo'ladi. Xo'p, tugagan sanasiga, ya'ni o'sha kursimizning tugash sanasi. Masalan, davomiyligini men 3 oy qilib qo'ydim. Tugagan sanasiga men barobar qo'yapman. 15.04.2025 boshlangan bo'lsa, tugash sanasi qanaqa bo'ladi? Buning uchun men data mes deyman. Data mes bosdim. Xo'p, bu yerda boshlangan sanasini qo'yapman. Shift to'g'ri qo'yapman-da, endi 3 oyligi qo'yapman. Chunki davomiyligi 3 oy bo'lgani uchun. Enter bosdim. Bo'ldi mana. Endi menda 45.853 chiqyapti. Glavniy menyusida bu yerda общий degan qismi bor. O'sha yerdan kratka format data degan joy bor. O'shani bosib qo'ydim. Mana. Boshlangan, demak, kursimiz grafik dizayn kursi bo'lsa, boshlangan sanasi 15-da boshlangan. Tugash sanasi уже 15-iyulda tugayapti. 3 oyligida. Xo'p, mana shunaqa.